Bir kuni xalifa Ali ibn Abi Talib karramallohu vajhahu o'zini qimmatbaho qalqonini yo'qotib qo'ydi. Janglarda o'lja olingan qimmatbaho qalqonni yo'qotib qo'ydi. Shu qalqonni Ko'fa bozorida sotmoqchi bo'lgan bir odamni Ali ibn Abi Talib ushlab oldi. Alining qalqoni boyagini qo'lida. Bu zimmi, musulmon emas. Qalqonini tanidida xalifa ushlab turib, "Bu meni qalqonim. Men buni yo'qotib qo'yganman falon kechada, falon joyda" dedi. Zimmi aytdi: "Ya amiral mu'minin, qalqon meni qo'limda turibdi. Qalqon meniki" dedi. Ali aytdi: "Kimga sotganim yo'q, birovga berganim ham yo'q seni qo'lingda bo'lib qolishiga sabab." Zimmi aytdi: "Oramizda musulmon qozi hukm chiqarsin" dedi. "Bo'pti" dedi Ali ibn Abi Talib. Xalifa, davlat rahbari o'zini qalqonini g'ayri dinni qo'lida ko'rib turib, qozining oldiga ketishligi o'zi ajib narsa emasmi? Nima deyapsan ey? Men bilan qoziga borasanmi? Yana qarang, yonida hech kim yo'q, ol qo'lidan degan. Yolg'iz o'zi yuradi. Ikkalasi qozi Shurayhning oldiga borishdi. Qozi Shurayh ularni ikkalasining so'zini eshitib turib, Ali ibn Abi Talibga nima deysiz dedi. "Men qalqonimni mana u kishining qo'lida topdim. Tahqiq uni falon kechada, falon yerda tushirib qo'ygan edim. U sotib ham olgani yo'q, yoki men unga hadya ham qilmadim. Bu qalqon meniki" dedi. Shurayh qozi Zimmiga "Nima deysan?" dedi. "Bu meni qalqonim, chunki meni qo'limda turibdi" dedi. Shariat bo'yicha da'vo qilayotgan odam hujjat keltiradi. Hujjat keltira olmasa, da'vo qilinayotgan odam qasam ichadi. "Meniki, Allohga qasam" dedi, bo'ldi, shu bilan hukm ketdi. Nariga qalqonni ko'tarib ketaveradi. Qozi aytdi: "Ey amiral mu'minin, sizning rostgo'yligingizda shubham yo'q. Siz rost gapirasiz, lekin guvoh kerak" dedi. Amirul Mu'minin, ulug' sahoba, ilm shahrining eshigi, Rasulullohning amakivachasi Ali ibn Abi Talib, lekin guvoh keltirishlik kerak. Shu so'zingizni rostligiga guvohlik ko'taradigan odamingiz bormi dedi. 2 kishi bo'lish kerak guvoh. Xalifa aytdi: "Mavloyim Qambar va o'g'lim Hasan" dedi. Ikkalasi bilishadi, ikkalasi guvohlik o'tadi dedi. Yana bir rivoyatda ikkala o'g'lim deydi, Hasan bilan Husayn. Qozi aytdi: "Lekin ey amirul mu'minin, hukmda farzandni o'zini otasini foydasiga bergan guvohlik o'tmaydi-da" dedi. Ali roziyallohu anhu: "Ey subhanalloh, jannat ahlidan bo'lgan yigitni guvohligi o'tmaydimi?" dedi. Hasan ibn Alini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Hasan bilan Husayn jannat yigitlarining sayyidi degan. Meni ko'zimni quvonchi, qalbimni chechagi degan. O'tmaydimi dedi? Qozi aytdi: "Eshitganman bu hadisni" dedi. Lekin farzandni o'zini otasini foydasiga bergan guvohligini men qabul qilmayman dedi. Zimmiga qaradi Ali roziyallohu anhu, "Guvoh o'tmayapti. Olaver" dedi. "Qalqon seniki" dedi. Zimmi aytdi: "Lekin men" dedi, "Ey amirul mu'minin, qalqon sizni ekanligingizga men o'zim guvohlik beraman" dedi. So'ngra qo'shib qo'ydi: "Amirul mu'minin men bilan o'zini qozisining oldida hujjatlashadi. Qozisi uni ziyoniga hukm chiqaradi. Shu narsaga buyurayotgan din haq ekanligida meni shubham yo'q. Guvohligi beraman. Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad uning elchisi va rasuli. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammad rasululloh" deb guvohlik berib musulmon bo'ldi. Davlat rahbari o'zini qozisining oldiga borsa, o'zini davlatini, o'zi tayinlagan qozini hukmi rahbarni ziyoniga bo'lsa va rahbar buni qabul qilsa. Birodalar, islom tarixida bor bu narsa faqat. Faqat bilmaymiz bu tariximiz, afsus.